Bugun biz har xil TNTlarni portlatib ko'ramiz. Qani bo'lmasa videoni boshlay, agar o'zga obuna qo'ying. Mana TNTlarni ham portlashni boshlab bo'ldi desam bo'ladi. Birinchisi yashil rangli X10 ekan, qani portlatamiz. Mana, uzr, mana nimadir bo'ladi hozir cho'ti dunyo yo'q qo'radi nima deyman, nomidan cho'zim. X10 voy onang bolasi nimalar qilib tashladi bu ikkita joyi shunaqa xarobacha ahvol keltirdi. Biz reabilitatsiyalar olamiz, buncha ko'p ko'mir o'tdi. Mayli, bitta ham diamond topolmadik, shunda ham juda ham katta joy portlash. Men villam orqasida boshqa TNT va dinamitlarni portlataman hozir. Mana qani ketdi. Keyingisi diamond TNT, ya'ni diamond beradigan TNT. Birovlar o'xsizlarmi? Sizlarga diamond blok bersa-yu TNT mana 1 2 3. Mana diamond ila tayyor. Juda ajoyib menimcha bu narsa. Hammaga yoqsa kerak. Diamond TNT dan portlatib diamond blok olish kimga ham yoqmaydi. Mana keyingisi o'tamiz. Keyingisi instant TNT. Oq ekan, bilmam qanaqa portlashdan endi buni hozir sinab ko'ramiz. Mana, okey. Portlatamiz. Juda ham tez portlar ekan. Dushmanlaringiz va do'stlaringiz asabini bizish uchun sezsangiz bo'ladi. Bitta portlatish sal o'zingizga ham ziyon bo'lishi mumkin. Sal uzoqroqdan turib portlatish, u yaqinroq bo'lgan bo'lsa, u juda ham jon tez ketadi, bir aytishgani, ishonaveringlar. Juda tez ketadi. Keyingisi Ice TNTga o'tamiz. Ice TNTni portlatamiz va Ice TNTimiz boom ice beradi bizga. Diamondga o'xshagan TNT bu ham albatta. Keyingisiga o'tamiz. Keyingisi albatta Flash Lighting. Lighting TNT. Ko'ramiz hozir buni nima qilamiz. Hozir ko'ramiz. Birinchi lighting TNTni portlatib olamiz. Nima bo'lar ekan lighting TNT? Qani? Vashshe juda yomon. Jinnilarcha. Ko'rdinglarmi? Ovoz vash qattiq chiqdi-ku. Qani olinglar. Endi black hole. Bilmadim, tarjima qilib ko'rmayapman bu so'zni, lekin menda tortishyapti, o'ziga tortyapti bu. Lekin sal oddiy TNTdan ham kam portlarkan, bilmadim yana. Lekin tortyapti, mana ko'ryaptinglar, men tortyapti. Ish narsasi tursam tortyapti. Bu do'stlar asabini bilishga zo'r ermay menimcha. Endi bizga TNTlar qolmadi. Dinamitlarga o'tamiz. Oddiy TNTni dinamitidan boshlaymiz. Mana qo'yamiz hozir. Bosib turish kerak menimcha. Mana. Hozir ko'ramiz endi dinamitlar qanaqa portlashini. Normalniy zo'r portlayapti. Keyingi dinamitga o'tamiz. Bu X10 dinamiti. Hozir nima qilib X10 dinamit va hamma dinamit topib chiqaman. Keyin bitta portlataman. Oxirida va X10 dinamitini hozir ko'ramiz. Mana. Qani nimalar qilar ekan yerni nima qiladi? Vashshe. TNTsi ham bomba anaconda Depervonni diamondni portlatamiz hozir. Diamondga aylandi. Bloklar diamondga aylanishi bu mazza. Chopfaverasiz, любой narsani olaverasiz. Bo'ldi, diamond sizga ancha yordam beradi menimcha. Diamond narsalar yasab olasiz. Keyingisini instant rastsiz portlatib ko'ryaptinglar. Instant TNTimiz. Ice dinamitimiz ham tez portlatdi. Uzr, dinamit. Ice dinamitini tez portlatdi, lekin ice beryapti-da. Normalniy. Endi keyingisi black hole portlatamiz. Qani? Hamma bloklar o'zi tortyapti, ko'ryaptinglar. Yana bitta portlatamiz. Hammasini o'ziga tortyapti bloklar. Bum! Ko'ryaptinglarmi? Keyingisiga o'tamiz endi. Lighting dinamit portlatmadim, adashmasam portlatamiz hozir.
Hozir mana ko'ramiz. Qani nimalar qila olarkan lekin. Oy. Shunchalik ham bormadi. Mayli, shu videoni shu joyga ko'rgan bo'lsanglar, like bosib qo'yinglar, biz dinamikda qolmabdi. Keyingi videoda ko'rishguncha sizlar bilan agar o'z bo'ldi. Ya'ni Otabek Vohidov. Video yakuniga zo'r narsa bor mana. Mana qani nima qila olarkan bu? Mana yana cho'tki bo'pti. Hammaga xayr. Keyingi videolarda nima qilishimni kommentariyada yozib qoldirasiz.